Eslatib o'tamiz, videoda haqoratli so'zlar bo'lishi mumkin. Oila davrasida ko'rishni maslahat bermaymiz. Haqoratli so'zlar uchun ming bora uzr. Videolarimizni ko'rib, qilinglar huzur. Biruni stream. Boshlandi. Boshlandimi? Eyo, assalomu alaykum, qadrli birinchilar, nima gaplar, yaxshi do'stlar? Sizlarni men hardamgidek Biruni stream. Bugungi video AbzoʻRimiz kim haqida degan ko'pchilik hali bilmaydi, chunki 8 ovoz bilan zamon video AbzoʻRimizda lider jonatlar edi. Lider papa yoki liderning qizi. Kerak do'stlar, videoni boshlash nomi boshqami bilan tanishtiramiz, keyinchalik videomizni boshlaymiz. Aniga. Siz dizayner qidiryapsizmi? Videolaringiz uchun ajoyib bo'lgan previewlarni zakaz qilish uchun Haqida decisionga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Ссылка в комментариях до борода. Либер ФФ, друзья, Либер ФФ, канал 19 октября 21 июля, канал регистрации Клинкия, да? Канал общий просмотр, 1000 просмотр. What? Bro, what are you talking about, man? You serious? 1000 призон, просмотр. Стрим, игрисек, стрим. Eng mashhur strimi 7 marta ko'rilgan. I 53 minut. Sizga tanish bo'lsin. Big skin trick. Qayta sizga edi. Eng mashhur shorts videosiga kelsak, 6600 marta ko'rilgan va uni like ham aytib ketish kerak. 6600 marta ko'rilgan videosi 132 like to'pladi. I 37 kommentariya. Bu ajoyib. И ikkinchi videosi 6500 marta. И uchinchi video 4600 marta. И endi eng mashhur videosiga o'tamiz. Eng mashhur videosi adashmasam 19000 marta 3 oy oldin. Belgili pissiz 19000 marta. Не плохо, 113 та так. Little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright. And if you ask me, just wanna buy you a mockingbird. Shu video ma qara shunday video. Nima deb shu video? Mana deysin. Mana tashlab qo'yamasam. Mana tashlab qo'yamiz. Ey kanal obunachilarga kiramiz. Bular Liber kanalida hozirda 692 ta obunachi va 120 ta video qo'yilgan. Prosto to'g'ri ajoyib. Keluvchi shaxsiy ma'lumotga Liber 2008 yil 29 oktyabr kuni Xorazm viloyatida. Xorazmlik ahvolimiz salom. Salom. Ağla Nette nette derler be Öyle böyle hava hava sınırsın. Şimdi yağlamam ne değil. Xorazm viloyati Urganch shahrida tug'ilgan ekan. İsimleri Behruzbek Aldanazarov. İyi rasmchalarni nam bir nechta podpisikdan ko'rsataman dedilar. Endi sir saqlashga majburmiz. O'zlarini qaror. Lekin o'rniga bitta odam rasmini qo'yganda ham bo'lar edi. Oq tanli emasmanmi? Nega vaqtini aytmading? O'z singling yashirsa-ya. Bele pizdes. Normal. Do'stlar, shu joyda videochamiz o'z nihoyasiga yetadi. Agar videochamiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna qo'ying. Bundan da joy videolar qo'yishga harakat qilamiz. Siz bilan har doim kerak. Men Biruni stream. Sağ olun.